istemti bi hayatik. Hayatingdan foydalanib qol. Hidoyat cheksiz mulkdir, bu mulk barchada yo'qdir. Mu'minlar haq podshohlar, bu baxtdan ko'ngil to'qdir. Hidoyat cheksiz mulkdir, bu mulk barchada yo'qdir. Mu'minlar haq podshohlar, bu baxtdan ko'ngil to'qdir. Ming yil yashasa johil, hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim, ularni ko'p qo'ymaydi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى قرآن خلق لربنا خلق لدرسا رسول الله صلى الله عليه وسلم ده سيرتي نظر صسيك رسول الله صلى الله عليه وسلم ده سيرت ده جدهم بيك أخلاق نتبامس من أبو أخلاق بلن insonlarning qalbini egallagan. Bu axloqni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarni huzurida qilib o'z ahliga kelganda g'azabli, o'z ahliga kelganda qo'pol soxtakorlik qilmagan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam insonlarga axloqligu o'z ahli ayollariga g'adoblik va insonlarga qilgan axloqini teskarisimas edi. Balki bu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'deki hulq, adab, saciyye, tuğma, tabiaten şundi gedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ahlak bilen ibadet kılardı. Qiyamul layl ne duha namazını okigendik bu ahlak bilen Allah Teala'ya ibadet kılardı. Yani tabiaten insanlarga sahtekarlığı kılmagan halette ahlak bilen ibadet kılardı. Jangda bo'lsin, shajoatda bo'lsin, muomalatda bo'lsin, sog'lom bo'lgan paytda bo'lsin, kasal bo'lgan paytda bo'lsin, xursand bo'lgan paytda bo'lsin, xafa bo'lgan paytda bo'lsin. Mana bu axloq bilan hamma holatda xulqlanadi. Mana bu xulqni ibodat deb e'tibor qilgan odam. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kulgan o'rin lobidda kulishligimiz kerak. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazab qilgan, g'azablangan o'rin albatta g'azablanishligimiz kerak. Xulosa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemga ergashligimiz kerak bo'ladi. Abu Layla aytadiki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemni huzurida bir kuni Abu Layla o'tirgan edi. Ya Hasan, ya Husayn radhiyallahu anhu Rasul sallallohu alayhi vasallamni oldiga o'malagan holatda keldi. Rasul sallallohu alayhi vasallamni ustiga chiqib qornlarida o'tirdi. Endi yosh go'dak bola. Baul qilib tashladi, ya'ni siyib tashladi. Husayn yoki Hasan. Abu Layla aytadiki, men Rasul sallallohu alayhi vasallamni qornidiga chaqaloq siyib, hattoki siydigini Rasul sallallohu alayhi vasallamning qornlaridan oqayotganligini ko'rdim. Biz Rasul sallallohu alayhi vasallamga shoshilganimizda turdik, bolani olib Rasululloh sallamni usti boshini shu bolani siydigidan asrab qolishlik uchun shoshilganimizda turdik. Shunda Rasululloh sallam, qo'yinglar, meni o'g'limi, meni bolamni bezovta qilmanglar. Hattoki Husayn radhiyallohu anhu siyib tamomladi oxirigacha. Rasululloh sallam bir suv olib kelishlikni buyurdida tozaladi. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning axloqi hammaga barobar. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yosh bolalarga ham bir xil axloqli inson bo'lgan. Chunki bu Habibi Robbul alamin insonlarga, olamlarga rahmat bo'lgan zotdir va biz ergashligimiz kerak bo'lgan zotdir. Shuning uchun keling birodar, bugun biz ham shu zotga ergashaylik. Anas ibn Malik aytadiki, sahroiy bir odam bo'lar edi. Ismi Zohir ibn Harram edi. Zohir ibn Harram Madinai Munawvaraga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga hadoya olib kelar edi o'z sahrosidan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga gohida saryoq, gohida
un yahuda sut shunga o'xshagan hadiyalar olib kelardi bu Zohir ibn Harram. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zohir ibn Harram hadiya olib kelgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror bir xurmo yo shunga o'xshagan narsa bilan buni xursand qilib yana sahrosiga qaytarib yuborardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zohir ibn Harramni juda ham yaxshi ko'rar edi. Sahroiy badaviy madaniyatsiz inson bo'lishiga qaramasdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rardi. Aytib o'tdik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning axloqlarini. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zohir bizni qishlog'imizdan, biz esa Zohirni shaharligidan. Ya'ni Zohir bizni qishlog'imiz, biz esa Zohirni shaharli insonlarimiz deb shunday deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazlashib mazah qilib ko'nglini ko'tarardi. Zohir ibn Harram juda ham damim, damim deb Arab tilida chehrasi suyumlik bo'lmagan chehraga damim deyiladi. Ya'ni yuz tuzilishligi xuniyroq insonga damim deyiladi. Zohir ibn Harram shunday odam edi, lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday bo'lishiga qaramasdan juda ham Zohirni yaxshi ko'rardi. Bir kuni Zohir o'z sahrosidan, qishlog'idan chiqdi-da Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyiga keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topolmadi. Zohir ibn Harram odatdagidek o'z sahrosidan mato, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hadoya ko'tarib kelgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topmadida Zohir Madina bozoriga qarab ketdi, o'sha olib kelgan narsasini yo saryoq, yo un, yo sut, yo asal shunga o'xshagan narsani sotmoqchi bo'lib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topolmadi. Endi nima qiladi? Bozorga olib chiqib sotadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyiga kelgach, Zohir haqida xabar berishdi. Zohir kelgan edi, sizni topolmasdan ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqasidan bozorga bordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bozorga borsa, Zohir o'z olib kelgan matosini, hadoyasini sotmoqchi bo'lib bozorda turgan edi. Issiqdi, kuchliligidan hamma yog'i ter bo'lib kiyimlari uyib ketgan edi. Endi bu kiyimi, sahroiy odamning kiyimi o'zingizga ma'lum qanday bo'lishligi. Shakli, hidi bu endi ma'ruf. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zohirni orqa tarafidan kelib mahkam bosdi. Mahkam quchoqladi. Zohir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rmadi. Kim orqasidan kelib quchoqlaganligini ham bilmasdi. Zohir juda urindida kim quchoqlaganligini ko'rmoqchi bo'lib urindi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam in demay turar edi. Zohir urinib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qo'lidan chiqib ketishlikka harakat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdida qalbi xotirjam bo'ldi va o'zini orqasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'kragiga ishqalab surkay boshladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rasululloh edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mazah qilib hazillasha boshladida insonlarga hayqirib, "Ey insonlar, kim qul sotib oladi? Kim qul sotib oladi?" deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davushini balat qilgan holatda hayqira boshladi. Zohir o'zini holiga, kiyimiga bir tikildida, moli, chiroyi va kiyimi chiroyli bo'lmaganligini, o'zini holatini bir ko'rdida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarab, "Demak, ya Rasululloh, meni juda ham arzon qul deb o'ylaysiz-da, juda ham arzon sotib olasiz-da" deb shunday dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Lekin sen Allohning oldida arzon emassan. Sen Allohning huzurida juda ham qimmatsan" deb Zohirni xursand qildi. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning axloqi. Mana bunday axloq, mana bunday xulq qilgandan keyin albatta faqiru kambaholu qulu yosh bolayu hammasi qalbi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mutaalliq bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bog'lanib qoladi. Demak, biz ham mana bunday insonga ergashligimiz kerak har bir holatimizda.